ya'ni biror bir muammo 2025-yil 3-dekabr Zafarobod tumani kasbiy rivojlanish soati. Keyingisida fikrni asoslaydi. Keyingisida o'sha real hayotdan yoki darsdan misol keltiradi, umumlashtirish xulosaga keladi. Demak, bunda mavzu misolida ko'ramiz o'sha suv modelini. Mana masalan, quyosh energiyasidan foydalanish model asosida, ya'ni masalan panellar, quyosh energiyasi cheksiz miqdorda energiya manbai, uni qaysi maqsadda, qayerda, qanday foydalanib ishlatilishi kerakligi. Nega quyosh energiyasidan foydalanish Endi bu zarur? yerda mana sabab. Demak, nega quyosh energiyasidan foydalanishimiz zarur? Ya'ni bu yerda o'sha cheklangan resurslar, o'sha yoqilg'ilarni cheklanganligi, atrof muhitda iflos qilayotganligi o'sha yoqilg'ilar, mana shular o'sha global isishga olib kelinishi mana shu sabab bo'ladi. Geografik ustunligi, demak O'zbekistonimiz o'sha geografik jihatdan ham quyoshli hudud hisoblanganligi uchun bu ham juda ham katta imkoniyatni yaratadi va davlat dasturlarini ishlab chiqilganligi, bu yerda o'sha 2030-yilga qadar mamlakatimizda qayta tiklanadigan energiya resurslari ishlab chiqarilish, rivojlantirish o'sha rag'batlantirildi. Mana shu maqsad. Bu Facebook metodini biz malaka oshirishda ham o'qiganmizda, tabiiy fanlar bo'yicha malaka oshirishda o'qiganda ustozlar ham shuni tushuntirib berganda, darsda foydalanishga juda osonda. O'quvchini o'ziga fikr bersak ham, bitta fikr so'rasak ham, qaysi fikr dolzarb bo'lsa, qancha ko'p fikr bildirsa o'quvchi o'sha fikrni olib olamiz. Keyin o'sha bo'yicha masalan o'quvchining fikrini eshitgandan keyin nimaga aynan shuni tanlaganini muhokama qilamiz. Sababini. Nima uchun aynan shuni tanlaymiz? Masalan, 3 ta o'quvchining fikrini olib, bitta asosiyini tanlab olsak, undan keyin o'shanga hayotga bog'lab misol keltiramiz. Hayotda masalan shundan qanday foydalansak, nima foyda ko'ramiz? O'quvchiga qiziq bo'lgan narsani aytish kerak-da. Qiziq bo'lgan narsani aytsa, o'quvchining o'zlari o'sha real hayotdan oladi. Ustoz bilasizmi, shunday bo'ladida, bunday bo'ladida deb aytadi. Demak, bu ikkinchisi masalan, uchinchi ko'rinishi Facebookning misol tariqasida berilishi bo'ladi va keyin hammasini fikrini umumlashtirib xulosa qilamiz. Malakada ham xuddi shu narsani o'tadi. Ular juda chiroyli misollar bilan keltirib, o'qituvchilar o'rtaga tashlab o'rgangan edik. Sumu metodi orqali mana birinchi tarqatmamiz bor. Mana shu tarqatmamizni to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni siz o'zingizni faningizga moslab, mavzu bo'yicha jadval to'ldirib berasiz. bitta mavzu tanlab olish O'zingiz bitta mavzu tanlab olasiz va o'sha mavzu foydalanishimiz kerak.